Mano, assim mental não mostrar. E que eu ia antes assim mental. E que eu ia me wash. E acho que o coração é e me lembra. Eu acho que eu abri o choilek. Arxaga kerak bo'lsak, narxini 28 million deyamiz, ozgina kami bor. Ekovi ham yuvosh bir-biridan yaxshi yuvosh zo'r. Hali yemlangan yo'q. Quruq somon deb semirgan novoslar.